Palampardan yapramız. Dubai'dan tortib Parijgacha Gulnora Karimovaning qayerda qanday mulki bo'lgan? O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova dunyoning badavlat xonimlari ro'yxatidan rasman o'rin olmagan bo'lsa-da, unga tegishli qimmatbaho mol-mulklar oz emas. Gulnora Karimovaga oid jinoyat ishi ma'lumotlarida qayd etilishicha, hozirda 12 ta xorijiy mamlakatlar hududida uyushgan jinoiy guruhning 1 milliard 394 million AQSh dollari, 63.5 million yevro, 27.1 million funt va 18.5 million frank miqdordagi legallashtirilgan mablag'lari aniqlangan. Shu jumladan Shveytsariyada 777.8 million AQSh dollari miqdorida pul mablag'lari va Koloniya shahrida narxi 18.5 million frank bo'lgan ko'chmas mulk, ya'ni villa. Shveytsiyada 30 million AQSh dollari miqdorida pul mablag'lari. Buyuk Britaniyada 4.2 million funt miqdorida pul mablag'lari. London shahrida umumiy narxi 22.9 million funtlik uy-joylar, kvartiralar va villalar. Fransiyaning Parij shahrida kvartiralar va Chateau de Grussy qasri, Saint-Tropez shahrida villa, umumiy narxi 52.5 million yevro. Latviyada 16.5 million AQSh dollari miqdordagi pul mablag'lari va qimmatli qog'ozlar. Riga shahrida park hududidagi umumiy narxi 9 million yevro bo'lgan ko'ngilochar markaz. Irlandiya 300 million AQSh dollari miqdoridagi pul mablag'lari va qimmatli qog'ozlar. Malta orolida narxi 48.8 million AQSh dollari bo'lgan samolyot. Germaniyada 2 million yevro miqdoridagi pul mablag'lari. Ispaniyada 82 ming AQSh dollari miqdoridagi pul mablag'lari. Rossiyada 6 million AQSh dollari miqdoridagi pul mablag'lari. Umumiy narxi 2 million AQSh dollari bo'lgan Moskva shahri Камелот турар джой комплексидаги, пентхаус, рублевка массивидаги, хашаматли турар джой ва сакста квартира, Ялта шахрадаги мехмохона комплекса, турар джой ва ер участкаса. Гонконгта 67 миллион АКШ доллара мақтардаги пул маблағлара. За арч османупар биноса нархи 15 миллион АКШ доллара болген пентхаус. Бірләшкен араб амирликларида 32 миллион АКШ доллара мақтардаги pul mablag'lari 31.5 million AQSh dollari miqdoridagi oltin va oltin sertifikatlari. Dubai shahrida umumiy narxi 67.4 million AQSh dollari bo'lgan penthouse, ikkita villa va ikkita mehmonxona komplekslari aniqlangan.